Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Po'lat Alamdar yoki Qashqirlar makoni nomli filmni eshitmagan insonning o'zi bo'lmasa kerak. Bugun videolavhamiz orqali sizlarga Nejati Shashmas, ya'ni Po'lat Alamdar haqida ma'lumotlar taqdim etamiz. 1971 yil 15 dekabrda tug'ilgan Nejati Shashmas ismli bu shaxs aslida turk tilida to'liq so'zlasha olmaydigan Amerikaning qaysidir bir mehmonxonasida menejer bo'lib ishlaydigan bir yigit edi. Uni kino olamiga kirib kelishiga 2001 yil 11 sentyabrdagi AQShda bo'lgan terroristik harakat sabab bo'ladi. Nejati Shashmas o'sha voqeadan oldinroq Turkiyaga kelgan va tez orada Amerikaga qaytishi kerak edi. Ammo 11 sentyabrdan keyin Turkiyadan AQShga uchadigan barcha reyslar bekor qilinadi va u yana bir qancha vaqt Turkiyada qolishga majbur bo'ladi. Shu orada Nejati Shashmas ukasi Raji Shashmasni ishi yuzasidan kinostudiyaga boradi va u yerda Osman Sinavni uchratib qoladi. Osman Sinav uni bir ko'rishda ajoyib talant egasi ekanini sezadi va unga Qashqirlar makoni filmini ssenariysini o'qib chiqishini so'raydi. Avvaliga qahramonimiz hayron bo'ladi, ammo bu ish uni qiziqtirib qo'ygandi. Nejati Shashmas ssenariyni o'qib chiqqanidan keyin filmda suratga tushishga rozilik beradi va shu tariqa Po'lat Alamdar dunyoga keladi. Avvaliga Qashqirlar makoni serialida, keyin Qashqirlar makoni terror, Qashqirlar makoni Iroq, Qashqirlar makoni tuzoq hamda Qashqirlar makoni Falastin filmlarida bosh rollarni qo'yil maqom ravishda ijro etadi. Hozirgi kunda bu filmlarning multfilmlari ham ishlangan. Buni qarangki, hatto kompyuter uchun o'yinlar ham yaratilgan. Shu tariqa kino olamida o'z nomini o'chmas qilib qoldirishga erishib kelmoqda. Shaxsiy hayoti. Po'lat Alamdar 2011 yil 41 yoshida o'zidan 21 yosh kichik bo'lgan Istanbul universiteti talabasi Nagahen qo'shiqchi bilan turmush qurgan. Ikki farzandning otasi bo'lgan. Hozirgi kunda esa ular ajrashgan. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan qiziqarli ma'lumotimiz shulardan iborat edi. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.